Bunday porter, portlisi detallari bor edan. Ular yaxshi. Kraskasi qanaqa aka? 90-yil akalar. Mercedes ishqozlariga qo'sh balonli bortlar konteynerda yasalgan. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sizlarga juda ajoyib yangiliklar yetkazib davom etamiz. Endi bundan bu yog'iga China Motors'da Gurzovoy texnikalar oldin kirib kelardi. Endi bunga qo'shimcha qilib elektromobillar, passajirli avtomobillar, ya'ni 11 va undan tashqari 21 o'rindiqli jak avtomobillari ham kirib keladi. Eng qizig'i zavodskoy metalli, farq so'raganlarga shturkali elektromobil so'raganlarga elektromobillar, spes texnikalar, xullas barcha turdagi texnikalar kirib keladi. Mashinalarimizni zakazlar qabul qilinishni boshladi. Ekranda ko'rib turgan nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilib, afsona TV'dan chiqdik desalaring, albatta sizlarga skidkalar qilib beradi. Shoshilamiz, hammaga omad tilaymiz. Mashinalar sizlarni kutmoqda. 89 akalar mana. Yakka balonli. Xo'p, mer so'ragan akalarga furgonli ekan. 2015 akalar Isuzu ishqozlari mana. Qo'qon bozorida tayyor. Bu yasalganmi aka? 2010 Hyundai Porter akalar mana. Motor qanaqa? Starik so'yib qo'ygansiz. Xo'p, yili 7, 2007-yil ishlab chiqargan azobunachilar. Gazel ishqozlariga qo'sh balonli gazel tintlari bor. Xo'p, barchaga assalomu alaykum azobunachilar, albatta. Qo'qon mashina bozoridamiz. Hyundai Porter Mers minaman degan akalarimizga albatta. Undan tashqari gazel ishqozlariga, Isuzu so'ragan akalarimizga mashq qismida videolar ko'rsalaring bo'ladi. Albatta videolarimiz yoqsa bir narsa like bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, shunaqa videolar iloji boricha ko'proq chiqarishga harakat qilaman. Pastda 968 raqam qoldiramiz. Bemalol Telegramni yoqsalaring bo'ladi. Har qanday reklamalar qabul qilamiz. Hammaga omad tilayman. Sog' bo'linglar. Albatta ro'za tutib turganlarga sabr-qanoat tilaymiz akalar. Hammaga sog' bo'linglar. Hammaga omad. Mana da hali ham bozor bo'lyapti, savdosi bo'lyapti. 8.5 ham bermayapti, 89-yil Mercedes. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlariga ega bo'lgan Sof savdo internet magazini 8 yildan beri o'z klientlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda biz kirib kelayotgan Ramazon oyi munosabati bilan barcha tovarlarimizga skidkalarimizni e'lon qilamiz. Bizning do'konimizda joynamoz, tasbih, Qur'on kitob, do'ppi, shularni xarid qilishingiz mumkin va roza Ramazon oyida ota-onamizni xursand qiladigan ataydan tayyorlangan podarkalarni xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan alxadayi, qorasedani yog'oz, ozdirish, semirtirish, soch soqol chiqarish, bo'y o'stirish mahsulotlarini chegirmalar orqali xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, har bir klientimizga addushi podarkalarimiz bor. Hobiyli 7, 2007-yil ishlab chiqargan azobunachilar. Gazel ishqozlariga qo'sh balonli gazel tintlari bor, razdatkasi bor. Motori Mers motor qo'yilgan. 602 a? 602 motor qo'yilgan ekan mana. Tayyor metani bor. Ishqoz akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilasizlar. Rasxoti yo'q, moy rasxot qilmaydi, a? Nima deysiz aka? 4ta 60 talik temir baloni bor, a? Bortlarni ham ko'ringlar. Taxta bort, i tepasi tint akalar. Putlari bor. Toru 70 uzunligi. Shunaqa? Pasti 5 metr ekanda. Mana dehqonchilikmi aka bu? 390 ming yurgan mana. Yo tirikchilikmi? Yo'q, yo'q. O'zingizniki mashina? Pul zarur. Putlarigacha bor ekan mashina. Kraska qilib chiroyli qilib chiqilgan-a? Ramasi butunmi aka? Ramasi butun. 52 ramasi. Ha, 52 ramaga terilgan ekan bu ham akalar. Qo'sh resor, qo'sh balon. Qo'shiramba xullas. Mana ichkarisi akalar. Chorvaga ham juda bob mashina akalar. Mana konteynerdan qilib baland qo'yilgan. Qani aka? Qarang, oldini mana bu yerdan ishlatib olsam. Chiqarlar. Ollar yaxshi diskalar kraska qilib chiroyli. Nech pul? 10 ming? 10 ming ham bor. 10 ming dollar ekan akalar. Kami bor ekan. Bugun bozor qilishdimi aka? Qanchani ko'rdi? Yaqinda keldi. Ha, endi keldi. Sal narxi bo'lgan yo'q. So'rab-so'rab ketilyapti. 10 dan tushib berasiz. Varianti bormi?
Yok. Barter geçe? Yok. Pul zarıl. Pul zarıl. Kança pulu barçısın? Nak. Sen iman deyken. Bunca tarafı da siz. Siz gelme sonra bular. İşte o bu. Meydalaş mıydı? 8 üstüde bu. 8 üstüde. Telefon kulursun. 8 üstüde çıksa yürüyemiz. Yani satağımız. Telefon numar? 99. 99'lik? 971. 971. 28 45. 28? 45. 45 rakam çıkış oraya. Neç tonu alayım bakayım? 5 tonu 6 tonu götür orada. 5 tonu 6 tonu da benim ola götür orada. Kızıp gitmedi ha ki? Yok. Yani mers koyulgu anıma doğru ha. Bu oldu. Kayırdı ki? Namanya 300. Namanya 300. Hop. 2010. Hyundai Porter'a gelene. Motor kanaka? Starix soğup koygansız. Starix motor koyup koyulgu. Metanga, propanga. Hazır metan da uza? Metan da uza. 180 TL'lik opşi. Opşi 180 TL'lik bana. Kimin o? Çikolları, orkası da joy, barları var mı nekeler? Mekanike. Sidi ne kızıydı bak yok kızıydı. Kondisyoner var, 346 bin yürgen. Rur regulopkası var mı ne? Valla paskat yapak, o sizde masla basıyız bula. Elektriski. Tünkeler kaplengen. Ishqbozlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilasizlar. Resol ham qo'shtirilgan ekan mashinaga, mana kesilmagan ekan, mana ko'rishlaringiz mumkin, bemalol. Tayyor tarif qo'yib qo'ygan. 2 ta metanda 180 talik. Bortida 285 1 tonna dokumental, lekin 1 tonnadan ortiq, 2 tonna, 2,5 tonna. 3 tonna ham ko'taradi. Orqasida joy bor edi. Qiziq bo'lsa, qo'ng'iroq qilasizlar mana hozir so'raymiz. Narxi qanchalik? Deb 13 ming, 13 yarim atrofida bo'lsa kerak. Nech pul endi bu, hali aka? 13 ming dollar. Nechaga aylandi buni? 2010 Starix motor 13 ming dollar kami bor. Variant var mı? Çeriz bank bulur adı. Neç pul pul buluş gerek? Aldığından tolu. 7000, 7500, 8000 atrafında pul buluş gerek. Kamet 7000 buluş gerek mi şimdi? Çeriz bank. Bir adı kem değil mi lan bunu? Değil mi lan banktan pul verirse bul adı kem kere bana. Allah geç korsa telefon numar? Hala ki telefon numar? 90'lik 633 93.06 rakam çıkış orada. Dakmit edem olma yok. Yok mu olma? Bu oldu ki. Tint kuruk satı var ha bunu? Ha, yük bord tint ekleme. Ha, 2015 ekleme. Isuzu ishqbozlari mana. Qo'qon bozorida. Tayyor. Bu yasalgan mı ki? Zavatsko ya? Bordi ya ki? Kuzu bir yasal gen? Tipe şitar... Şitar ülke ha? Valla. Razı bulasak ya. Hop. Isuzu sonra gelirler gekeler bana. Tayyor Isuzu'lar. Minemen de gelirler bosa. Motor 20 bitali mi ki? 120 bitali ya. To'tta 100 talik. Polilari bo'lgan chexol bor. Qancha yurgan bu mashina? 388 ming yurgan. 388 ming yurgan. Motor rasxoti yo'q. Yo'q. Bo'ldi. 100 talik mana. Uzunligi qancha bo'qolyapti shunda aka? 5 metr bo'qolyaptimi? Ha? Uzunligi? 520. 27 kub ham? 27 kub ekan akalar. Shturka tepasi. Radnoy lekin bordi yasalgan mana chorva mol qo'y toshilgan ekan mana o'zi bilinib turibdi. Tepasi shturka degandan keyin yig'ishtiriladi akalar. Bemalol. Mana bu yoqda ekan-da.
Xohlasangiz bu yerga ham bittadan qo'yib olishingiz mumkin mana. Bu yerga ham joy bor ekan. Metan qo'yib olishingiz mumkin. 27 kuba. O'ta katta. O'zi radnoyi 19.5 kuba, menga 20 kuba atrofida bo'lar ekan mana. Aka nech pul endi bu? 33 so'rayapti aka. 33000. Kami bor. Lekin shu beramiz. Qancha qilishdi aka bugun? 31 qildi bergan. 31000 qilishgan bergangiz, qo'shin sotiladi. Sotiladi. Varianti bormi? Variantga ham o'ynaveramiz. Qancha berish kerak oldindan variantga? 17000 dan 20000 ga pul bo'lsa, qolganini variant qilaveramiz. 1 yilgacha berasizmi? 1 yilga deb beraman. 1 yilgacha mana variant qilib beradi ekan Isuzu akalar, radnoy Isuzu. Kelishtirib beradi. Telefon nomeringiz? 94lik 493 79 yarimiga chiqsa bo'lmaymi aka? Yarimiga variant qilsa bo'lmaymi? 17.5 Endi baribir tushib ham berasiz-ku masalan, to'g'rimi? Endi telefon qilishasiz, kelishaverasiz xullas, ha? Qayerdagi aka bu? Buvayda, yangi qo'rg'ondik. Bo'ldi aka, xo'p. 89 akalar mana. Yakkabalonli. Xo'p, mer so'ragan akalarga furgonli ekan. Mana 208 di balonlari. Yangi qo'yilganmi aka balonlar? Yaxshi ekan balon. Motor qanaqa buni aka? 602 motor. Metami bor mana stanokda bo'lgan. Moy rasxod qilganmi aka? Ha, zapravkasida 300 gram. Zapravkasida? Ha, zapravkasida 300 gram. Endi motor qilish kerak bo'lami shunda? Yo'q. Yo, o'zi bular shunaqa. 602 la shuna jinday yog'i ekan. Ha, salonni boplagansan-a ichkarisini lekin kolonkalarigacha bor mana. Kolja, chixol, pixol hamma qilingan poligacha kelar. Metan yonda ekan-a? O'rtada, uchekada. 3ta metani bor. Общий 50 litr. Resor rasa qo'shtirilgan ekan-a bu. Nechta tonnaga moslangan ekan bu? 3.5 tonna bemalol ko'taradi. Mana ichkarisi akalar. U ochiladi tepasi. Ha, luki ham bor. Qo'shimcha orqasida nimasi ham bor. Dak metal nima ham mashina ekan? Ha, hamma dak metal joyida, o'zim nomimda. Dak metallari joyida. Bu yoq ham ochiladi. Yo'q, yopib tashalgan, ha? Endi yuk yuklaganda nima bo'lmasligi uchun yopib tashlaganmiz. Mana akalar, qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana shunaqasidan izlab turganlar bo'lsa. Bo'lni endi kraska bo'lgan endi bu. Kraskasini to'lashni ham kerak yo'q. Nech pul endi aka bu? 6000 dollar. Kami bor. Zade kamera bor, ha, tepada. Yo'q, kamera uzdirib qo'ygan. Ha, uzdirib qo'ygansiz. Ulatib olsa bo'laveradi. Ha, monitor yechib qo'ydi-da. Yo'q, endi aytmoqchimanki, bu yerda nimasi bor ekanda. Kabel ulasa bo'ldi. Mana bitta monitor qo'yib. Ha. Kameralar. Endi bitta kamera qo'yaman desam, hozir 150 ming so'mda aka. Ha. Xo'p, 6000 dollar kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bozor 5.5. 5.5 qilishdi, bergingiz yo'q. Qo'shilsa sotiladi. Telefon nomeringiz? 99. 99lik 977. 977 4994. 4994 raqam chiqishdi. Motor, mos, korobka, zadimuslar yaxshi. 3.5 tonna bosganmi siz aka? 3.5 tonna yuk bosgan ekan akalarimiz. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Qayerdiki? Uchko'prik ekan bunda. Uchko'prikdan barterga ham kelishaveramizmi? Damas. Damas bo'lsa barterga kelishaveramiz aka. Bo'ldi, xo'p. 90-yil. 90-yil akalar. Mercedes ishqozlariga qo'sh balonli bortlari konteynerdan yasalgan. Ichkarlari ham konteyner. Kesilgan ha bu? Metallari bor mana. Motori qanaqa buni? 601 qo'sh balon, 601 motor. Qo'sh resur, mana ramalar ekan. Qanchaga mozlangan endi aka bu yuk? Yuk olishi. 5 tonna. Tirset tortasizmi? Zadi mosdan ovoz chiqmaydi aka? Moslardan ovoz chiqmaydi ekan. Ha, hashakka 5 tonnagacha ko'taradi.
yoqdan tanglarni ham ko'ringlar. Bu yoqqan joylari yo'q. İçkari. Tepalarigacha ko'jalar qilingan ekanlar. Sandiqlari bormi? Nech pul aka? 9000 dollar. Kami bor. Nech pul qilishdi aka? 7.5. 7.5 bermayapsiz. Variantga bormi aka mashina? Faqat naqd pulga. 7.5 atrofida chiqsinmi? Yo'q, 8 tepasida yuradigan chiqsin. 8 tepasida sotiladi. Hamma yo'g'i joyida. Motor muslari joyida. Moy rasxod qilmaydi. Telefon nomeringiz? 99. 99lik. 030 28. 23. Tent ruxsati bor. A, ruxsat yo'qmi? Yo'q. Bortli hisobdagi-da. Qayerdagi aka bu? Bu Bo'yda rayonniki akalaman. Men armon insonlar bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, narxini kelishtirib beradi. Barter yo'q, faqat naqd pulga ekan-da. Xo'p. Aka metanda qancha yuradi bu? 250. 250 yuradi. Nechta bu temir metan? 65 talikdan 2 ta. 2 ta 65 talikdan 2 ta ekan. 250 km yuradi. Nariga to'g'ri boshlandi. Mo'z savdo qilyapmanlar men. Sakkiz minga bermayapti. Sakkizga bermaydi. Sakkiz yarimda ekan mo'jalar. So'rab bo'ldim. Sakkiz ming bermayapti. To'qqiz ming.8 yarimga bermadi ekan. 2012 ekan. Bunday porter, bortlisi metallari bordan. Ulug'lar yaxshi kraskasi qanaqa aka? Toza kraska. 11 ekanda aka, o'shancha 26 talik. 11 ga 12 bo'ladi o'shandaki. Xo'p, konditsioner sidina qiziydi, vakuum qiziydi, orqasida joy bor, regulyovkasi. 164 ming yurganmi aka? Yurgan shumi? 164 ming yurgan ekan. Ana. İkitadan zapaska balon boraman, ularni ko'ringlar akalar. Abi ezishlerini. Moshina tiniq ekan lekin akalar. Ramasi ham mana tiniq. Tanglari, pollari ham tiniq holatda. Moshina qiynalmagan ekan. 2 ta 12 balon. Orqa 12, oldi 15. Temir balon mana akalar. Temir balon. Уже чехол. Неч пул энди ака бу? 15 сум. 15 000 кама бор. Неч пул кылышты бүгүн? 13 1 кылды. 13 100 кылды бергез ок. Тенти барбы? Жок. Мана ушу халатта. Канча жүрөт метанда ака? Мен сынап көргөн болсоңуз керек. Нечтали бу? 2.80. 2.80 тали 250 атрофда жүрөт. А регулировкасы энди бу алдын коюлмаганбы? Telefon numarası?
91'lik. 699. 699. 77-79 rakamı çıkış oluyor. Hayırdır ki maşine? Bağdat. Bağdat'ta maşinesi. Ta yor, tent kol kısaltı var akeler. 2,5 tonda bir mola götürüyordu. Barterken bulamıyor ki? Labo, yenge olsa. Labo üstüge giriş orası. Başka maşine kalmıyor. Fakat Labo'ya barterken akeler. Tent yok, bana şu kolak. Yengesi'ye barter kolak. Boş mu başkan? Yok, üstüge yok. 9 milyon, 9 milyon. Fakat yani bir orada üstüme aslında. Giriş olası da. Bu oldu ki. Sırağı yonam. Sırağı yonadı.